Aynı voqealarning ro'y berishi bizning islom ilmidan to'liq xabardor bo'lmaganligimizdan ham darak berishi mumkin. Bu xatoni tuzatish mumkinmi? Shu mazmundagi savol javobi bilan tanishing. Bunday paytda albatta aytishimiz lozimki, biz ayniqsa boshqa musulmon xalqlardan farqli o'laroq, ayniqsa O'rta Osiyo, Mavaronnahl xalqlari, o'zbek, tojik, qirg'iz, qozoq, turkman, qoraqalpoq va boshqa millatlarga mansub mana shu yerni, aziz vatanni farzandlari, mu'min musulmonlari avvalo dinimizning asoslarini yaxshilab o'rganmog'imiz lozim. Chunki o'zimizga ma'lum sabablarga binoan biz dinimizdan ancha uzoqlashganmiz. Diniy ta'limotlarni to'laqonlik olish baxtidan mahrum bo'lganmiz. Ana endi dinni bir kunda, ikki kunda, bir oyda, bir yilda to'liq o'rganib olish bu juda ham qiyin ish. Hamma narsa asta-sekinlik bilan bo'ladi. Ana endi shu diniy ta'limotni olish ma'nosida eng e'tibor berilishi, ahamiyat berilishi lozim narsa dinni kimdan o'rganiladi degan savolga javob topishdir. Dinni har kim o'zicha o'rganishi mutlaqo mumkin emas. Agar shunaqa narsa mumkin bo'lsa, Alloh taolo Qur'onni nozil qilib qo'yib, hammalaringiz shu Qur'ondan o'zingiz o'qib o'rganavoringlar deyishi mumkin edi. Balki dinni kishilarga o'rgatish uchun birinchi bosh ustoz qilib Alloh taolo o'zining payg'ambarini tanlagan. O'sha payg'ambar alayhisolatu vasallam Qur'onni olib, uni qandoq tilovat qilishni, uni qandoq tushunishni va unga qandoq amal qilishni o'rgatib, ko'rsatib, hammasini ochiq-oyon bayon qilib, tatbiq qilib berganlar. Hech kim payg'ambar alayhisolatu vasallamdan tashqari o'zicha men bu narsani o'rganib olaman degan da'voni qilmagan. Ana payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan sahobai kiromlar diniy ta'limotlarni yaxshilab o'rganib olganlar va o'zlaridan keyingi avlodlarga o'rgatganlar. Ana shu bilimdan sahobalar o'zlaridan keyingi avlodlarga o'rgatgan bo'lsalar, u avlodni tobiinlar avlodi deyiladi. Ular o'zlaridan keyingi avlodlarga o'rgatib, mana shu silsila payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga doim yetib borib turgan. Ana undan keyin ulamolar mashhurlari chiqib, mazhablar boshlig'i bo'lib, boshqa bo'lib, hamma narsa silsila bilan. Haqiqiy olim, haqiqiy bilgan, to'g'ri yo'lda yurgan, taqvosida ishonch komil bo'lgan kishilardan diniy ilmlarni qabul qilib olish yo'lga qo'yilgan. Ana o'sha ulamolarning ijozati bilan o'rgangan narsasini tatbiq qilish yoki birovga o'rgatish ma'nolariga ruxsat berilgan xolos. Hech qachon, hech qayerda har kim o'zicha o'qib, o'zicha tushunib, o'zicha talqin chiqarib, o'zicha hukm chiqarishga mutlaqo yo'l qo'yilmagan. Buni tushunish uchun oddiy Qur'on qiraatini olishimiz mumkin. Qur'onni birov kitobni olib turib o'qib, Qur'ondan to'g'ri o'qib olsa ham qora hisoblanmaydi. Yoki ovoz yozish jihozi bilan ovozni yozib, qayta-qayta eshitib, xuddi o'shunga o'xshatib o'qiydigan bo'lsa ham Qur'on qorisi bo'lmaydi. Balki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan kelayotgan silsilaga mansub bo'lgan ijozati bor qoridan o'qib o'rganib, ana o'sha qoridomlarga o'qib berib, endi to'g'ri o'qiydigan bo'ldingiz, bundan keyin o'zingiz o'qing, boshqalarga ham shuna qilib o'rgatsangiz mayli degandagina qori bo'ladi. Boshqa islomiy ilmlarda ham mana shu narsani tushunib olishimiz kerak. Hozirgi kundagi islom olami butun dunyoni tashvishga solib, ko'pchilikni boshiga musibat bo'lib turgan hodisalarni kelib chiqishiga aynan ana shundoq
asli yo'q, tagi tugib yo'q, ijozati yo'q, ruxsati yo'q, o'z voshinchalik bilan oyatlarni o'zlaricha talqin qilgan, hadislarni o'zlaricha talqin qilgan, o'zlariga o'zlari patvo chiqarib chiqqan, o'tib olgan bebosh kishilarni, tuturuqsiz kishilarni, o'zlarini qandaydir shaxsiy g'arazlarini yo'lida islomni shior qilib olgan kishilarni orqasidan yurish, o'shalarni gapiga uchish ma'nosi bilan mana shundoq noxush, noqulay holatlar kelib chiqqanligini ulamolarimiz hozirgi kunda qattiq afsus bilan ta'kidlamoqdalar va mana shu yo'llar ishlarga chek qo'yish uchun qo'llaridan kelgan barcha ishlarni qilib bormoqdalar. Ana shu ma'noda bizning yurtimizda ham bu narsaga katta e'tibor berishimiz kerak. Ulamolar hushyor bo'lishlari, o'zlarining ustida ko'p ishlashlari, ilmlarini, taqvolarini oshirishlari va xalqimizga Qur'oni Karim va Sunnati Nabaviyya asosida islom ta'limotlarini tushuntirib, o'rgatib, o'qitib borishlari lozim bo'ladi. Kim ko'ringan, o'zicha da'vo qilgan, qayerdandir qochib kelgan, boshqa qilganlarning orqasidan ergashish, ularni gapini islom haqiqati deb tushunib olish, ular boshlagan yo'lga borib o'zini ham boshqalarni ham halokatga uchratish ma'nolari mutlaqo bizga yod bo'lishi kerak, begona bo'lishi kerak bo'ladi.